Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Ibn Sinodan tavsiyalar. Achchiq taomlar insonning mijoziga, ishtahasiga va tabiatiga ziyon qiladi. Chunki u ovqatning javharidan juda uzoq narsadir. Achchiq taomlar ba'zan tirishish, ya'ni tutqanoqni paydo qilishi ham mumkin. Ikkinchi, ko'p suv ichish uch jihatdan zarar qiladi. Barcha a'zolardagi tug'ma haroratni susaytiradi. Jigardagi ajratuvchi quvvat qondan suvni ayirishga zaiflik qilib qoladi. Ovqatni suyultiradi va vaqtidan oldin tushirib yuboradi. Uchinchi, taomlanib bo'lgach harakat qilish taomni chayqaltiradi. Hazmga monelik qiladi. Taomni hazm bo'lmay turib tushirib yuboradi va tiqilmalar paydo qiladi. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.